Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan masofaviy ta'lim dasturi bo'yicha botanika o'simtalar fiziologiyasi fan laboratoriya mashg'ulotini men Sultonov Sirojiddin olib boraman. Bugun sizlar bilan 7-chi laboratoriya mashg'uloti bo'yicha o'simliklarning o'sishiga fitogormonlarning ta'sirini kuzatish mavzusi bo'yicha dars olib boramiz. O'simliklarning hayot faoliyatida oziq moddalardan tashqari fiziologik faol moddalar, ya'ni vitaminlar, fermentlar va fitogormonlar alohida o'rin tutadi. Avvalambor, fitogormonlar nima? Qanday guruhlarga bo'linadi va o'simliklar hayotida qanday ahamiyatga ega? Shu haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ma'lumki, o'simliklarning o'sish va rivojlanish jarayonida fitogormonlar muhim ahamiyat kasb etadi. Fitogormon deyishimizga sabab, bu moddalar o'simlik to'qimalarida va organlarda hosil bo'lib, boshqa to'qima organlarga o'z ta'sirini o'tkazadi. Shuning uchun ham biz bu moddalarni fitogormonlar deymiz. Endi fitogormonlar o'zlarining tabiati va ta'sir mexanizmini qarab, auksinlar, gibrilinlar, sitokipinlar va inhibitorlar, tormozlovchi kabi guruhlarga bo'linadi. Bu moddalar to'qima va organlardagi konsentratsiyasiga, bir-biriga bo'lgan nisbatiga va o'simliklarning fiziologik holatiga qarab fiziologik jarayonlarni tezlatishi yoki ularni to'xtatishi ham mumkin. Masalan, auksinlar o'simlik protoplazmasiga ta'sir qilib, hujayra qobig'ining cho'zilishi va yo'g'onlashishini hamda hujayraga suv va oziq moddalar kirishini ta'minlaydi. Auksinlarning oz miqdori o'sishni tezlashtiradi. Bu biz uchun katta ahamiyatga ega, lekin ko'p miqdori o'sishni to'xtatishi mumkin. Hozirgi kunda tabiiy stimulyatorlardan getrauksin mavjud bo'lib, o'simliklarni o'stirishda qishloq xo'jaligida keng qo'llaniladi. Getrauksin o'simliklarning bargi, ildizi va poyasini embrional to'qimalarda hosil bo'ladi. Getrauksin o'simliklar poyasining ichki qismida ildizga nisbatan ko'proq to'planadi. Shuning uchun ham o'simlikdan yer usti qismi yer osti qismiga nisbatan tezroq o'sish xususiyatiga ega bo'ladi. O'sishni jadallashtiruvchi birikmalardan yana biri gibrilin bo'lib, uni birinchi marta 1926-yilda Yapon olimi Kurosawa Gibrila Fujikaroi zamburug'idan ajratib olgan va uning ta'sirida sholi va makkajo'xorining o'sishini kuzatgan. Gibrilinlar poya, barg va ildizlarda sintezlanib, yuqoridan pastga, pastdan yuqoriga harakatlanishi hamda katta konsentratsiyada ham zararsiz bo'lishi bilan farq qiladi. Biz yuqorida auksinlarni aytib o'tdik, ularni me'yordan ko'p bo'lish o'simliklarga salbiy ta'sir ko'rsatsa, gibrilinlarda bunday holat kuzatilmaydi. Gibrilinlar ta'sirida o'simlik urug', kurtak va kartoshka tugunaklari tilim holatidan uyg'otiladi. Quyidagi rasmda gormonlarning o'simlik qismlariga ta'siri ko'rsatilgan. Masalan, gibriloviy kislota bu o'simliklarni generativ organlardan gulga, absiziviy kislota barkka, auksin va gibrilinlar poyaga, sitokinin mevaga, auksinning ildizda ta'sir ko'rsatishi ko'rsatib o'tilgan. Bu rasmda esa o'sish konusida gormonlarning tartibga solinishi. Agar rasmga qaraydigan bo'lsak, bu yerda auksin va sitokinning tartibga solinishi ko'rsatib o'tilgan. Shularni inobatga olgan holatda bugungi laboratoriya mashg'ulotimizda o'simliklar ildizi o'sishiga getrauksinning ta'sirini o'rganamiz. Buning uchun bizga kerakli reaktiv uskunalardan quyidagilar. Birinchisi, getrauksinning 0,1% eritmasi, ikkinchi, petrikosachasi, uchinchi, o'lchov silindri, to'rtinchi, pipetka, beshinchi, filtr qog'ozi, oltinchi, lineyka yoki millimetrli qog'oz va g'o'za chigiti bug'doy doni kerak bo'ladi. Yuqoridagi reaktiv uskunalarni tayyorlab ko'zdan kechirganimizdan so'ng tajribani boshlaymiz. Tajriba uchun toza yuvilgan petri kosachasidan 10 ta olib, ularning ichki qismiga filtr qog'ozdan qirqib qo'yiladi. Olingan kosachalar 5 tasiga g'o'za chigiti, 5 tasiga esa bug'doy urug'ini undirish uchun ajratib olamiz va ularning har biriga tartib bo'yicha 1 dan 10 gacha raqam yozib qo'yiladi. 1-dan 5-gacha bo'lgan kosachalarda chigit, 6-dan 10-gacha bo'lgan kosachalarda bug'doy urug'i undiriladi.
Tajribaga olingan har bir o'simlik 5 ta variant tizimida har xil konsentratsiyaga ega bo'lgan gitroauksinning eritmalaridir. Ya'ni birinchi 5 ta idishga g'o'za chigiti, ikkinchi 5 ta idishda bug'doy doni o'stiriladi. Buning uchun birinchi variant kosachalariga 10 ml'dan distillangan suv, qolgan variantdagi kosachalarga esa 10 ml'dan gitroauksinning har xil konsentratsiyaga ega bo'lgan eritmalari quyilib, petri kosachasi tagidagi filtr qog'ozi ho'llab olinadi. So'ngra har bir variantdagi kosachalarga 5 tadan bir xil kattalikdagi g'o'za chigitidan va bug'doy urug'idan olib undirishga qo'yiladi. Urug'larning normal o'sishini ta'minlash uchun petri kosachalarining harorati 25-28 gradus bo'lgan yorug'lik tushmaydigan qorong'i xonalarga yoki termostatga qo'yiladi. Bir haftadan keyin tajribaga olingan o'simlik urug'laridan chiqqan ildiz uzunligi lineyka yoki millimetrli qog'oz bilan o'lchanadi. Olingan ma'lumotlarning har bir talabi o'zining laboratoriya mashg'ulot daftariga birinchi jadval asosida yozib oladi. Quyida birinchi jadval keltirilgan, o'sha jadvaldagi bo'sh kataklarni har bir talabi o'zining laboratoriya mashg'ulotiga ildiz uzunligi petridishidagi qancha ekanligini millimetrli qog'ozga klinika bilan o'lchagandan so'ng yozib olishi shart. Shuning bilan 7-chi laboratoriya mashg'uloti bo'yicha mavzumizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.